Tizadan qarzingiz bor, Allohning oldida qarzdorsiz, qarzni to'lamay turib yana Alloh beryapti-ku sizga. Biz qarzdorga yana pul berishligimiz kerak desak nega deydi? Qanday nega? Siz o'sha holatdasiz-ku o'zingiz. Qarzingiz mana shu yeringizgacha to'la olmaysiz uni. Bir umr ibodat qilsangiz ham to'la olmaysiz Allohga. Alloh yana beryapti-ku. Siz birodar, qarzdorni haqqoniy ravishda u muhtoj bo'lsa chaqiring, yana bering. Oldingisi va shugungisini kechib yuboring birodar. Duo qiling deng, bo'ldi. Uni oldida ayting, meni oldimda muttahamday ko'rinma. Senga bu ehson. Alloh senga yaxshilik bersin. Agar qaytarsang, qaytarmasang ham roziman deng, birodar. Senga bu hadiya deng. Yana kerak bo'lsa yana mendan so'rading. Yes, birodar, siz qarzdorsiz. Sizga Alloh beryapti. Yana kerak bo'lganda, ya Robbi, yana menga ber deysiz-ku, Alloh beradi-ku, birodar. Birodar, bering siz shuning uchun.